sizlarni 14 kunlik umra ziyoratiga taklif etamiz. Toshkent shahridan Jidda shahriga, Farg'ona shahridan Jidda shahriga, Namangan shahridan Madina shahriga to'g'ridan to'g'ri reyslar. 14 kunlik umra ziyoratimiz yanvar hamda fevral oylari uchun 3 mahal milliy taomlar. Madina shahrida 100 metr, Makka shahrida esa 300-400 metr uzoqlikda joylashgan gostinitsalar. Asosiysi litsenziya xizmat ham mavjud. 14 kunlik umra ziyoratimiz Tojikiston, Samarqand, Buxoro, butun O'zbekiston, Farg'ona, Namangan hamma shaharlar uchun to'liq bir xil narxlarda va to'liq bir xil sifatli tarzda yordam qiladi. Umra ziyoratimizni faqat biz bilan sifatli, ishonchli ado eting. Endi qisqacha bir gapirib o'tsak, chunki menga qorong'ida. Chunki kalsiy bilan uradigan enamizni mavzuga keladigan bo'lsak, boshdan shuni turdim, meni kirgizmay qo'yishgan shu. Muammo shu xolos, boshqa hech qanaqa muammo yo'q. O'shandan chiqdi. Bolam deganidek aytdi. Lishni gap bundan kerak emas, unaqamidi, bunaqamidi degan gaplar kerak emas. Faqatgina yaxshi duoni qilaylik, bo'ldi, boshqa. Ishdi, ichmadi, tun orasida. Ana orkenda kalomillar kitob turibdi. Audio jump. Hamma bilgan tanigan kaltiya bilan uradigan oynamizni xonadon obunachilar. Endi kirmasligim sababini o'zingiz bilasizlar. O'tgan videoda ham oldingi videolarda ko'rsatganman. O'zining kelinlari eski yodgor ekan, birinchi xotinlari kelib olgan. Shundan keyin syomka qilsangiz ham tez melisiz chaqirib shunday qilishadi. Insob bersin deymiz faqat. Shuning uchun enamni uyini yonib ketamiz. O'zingiz bilasizlar. Bugun videoni sarlohasida ham ko'rsatganman kimoniga deganimizni. Yana og'ir judolik desam, hamma enani o'ylamasin. Enani cholni qabristoniga ketyapmiz hozir. Xudo xolasa, Anvar akamlar ham proyekt qilishgan, o'zingiz bilasizlar, chiroyli uyni qurib berishdi. Shunaqa, bugun shu tomon yo'lim tushib qolgan uchun kirib o'tib ketamiz. Ko'ryapsizlar, yo'llar bunachilar. Rossiyada sog'ingan bo'lsangiz, yana bunday yo'llarda albatta kimdir yoshligi o'tgan o'rtoqlari bilan qo'yib boqib, to'la suv yozda bittadan tashab, ajoyib bir havo, toza. Albatta chang yo'q, qanaqa ob-havosi, baholisi yaxshi. Maza qilib, to'yib-to'yib nafas olib yuradigan joy, xudo xolisi yo'l yomon edi. Qatti yo'l yomon emas, o'rmon emaslar. Sekin borib ko'rsatib o'tib ketamiz Xudo xolasi qabristonda. Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, yaxshimisizlar? Sog'inglar, yaxshimi? Mana Xudo xolasi bugun juma ulug' ayyom kunlarida jumali qilib endi hozir o'zimiz yaqinlar qabristoniga Xudo xolasi jumadan chiqib bir yaqinlarimizni eslab ko'pchilik biladi, ko'pchilik taniydi. Albatta videoni ko'rgansizlar, albatta Anvar akam qurib bergan ko'pchilik yordam bilan. Anvar akam o'zi ukalari Asadbek akamni ehson qilishgan. Xullas shunaqa ko'pchilik bilan bo'lib, mana bu yerda Anvar akam issiqlarni ularni qilgan, bilasizlar o'zingiz. Shunaqa. U bilan sizlar Xudo xolasa bugun qabrsondamiz. Qaysi qabrsonligi shundaylan suvlarida shu Xonobodda suvlarida qo'yiladigan qabrsondamiz. Bu qabristonda bir inson yotibdi. Videomizni boshdan ko'rsatganmiz. Bu tomonda videoda ko'rsatganmiz Anvar aka menalar yotibdi. Uni yoniga kiramiz hozir. Duo qilamiz. Bu tomonda bo'lsa kaltiya bilan uradigan enamizni erlari, ya'ni Yodgor akani otalari qabri bor. Shunaqa batta oldin mozor bo'lgan. Mozorda yashagan shu kaltiya bilan uradigan enamiz bilan birga yashashgan. Shatga ko'milgan birinchi nimalardan bo'lgan. Birinchi bo'lib obunachilar, sizlar bilan birgalikda Anvar aka enasini qabriga boramiz. Undan keyin bo'lsa Yodgor aka dadalari qabriga.
Hurmat azizlar, qaranglar, yangilik. Sizlarning o'rnidan yopilishib, chiroyli qilib qo'yishibdi. Qarasam bo'lsa, bo'lmasa ketdik. Aziz obunachilar, Yodgor akamni otalarining qabri, batta bilasizlar eski. Birinchi qo'yilgan odamlarning qabristoni, qabri bo'ladi bu. Shuning uchun obunachilar, aytdi bizga metka qilingan, shu temir qo'yib qo'yilganda. Bizlar chiroyli duo qilamiz. Hurmatli aziz obunachilar, kommentariyada bulag'ir bo'mag'ur gaplarni yozmasdan faqatgina chiroyli duoni qilaylik. Iltimos qilardim, kalta bilan uradigan enamizni mavzu keladigan bo'lsa, boshdan tushuntirdim, endi kirgizmay qo'yishgan shu. Muammo shu xolos, boshqa hech qanaqa muammo yo'q. Hozir mana qabristonda turibmiz, mana erlarni ham qabrini ziyorat qildik, ba'zan olaga ham enalarni qabrini ziyorat qildik. Mashhad o'tirgan hamma insonlar joyi jannatda oxiratlar obod bo'lsin. Sizlar faqat duo qilinglar. Boshqa hech narsa kerak emas, albatta. Lichni gap umuman kerak emas, unaqamidi, bunaqamidi degan gaplar kerak emas. Faqatgina yaxshi duoni qilinglar, bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Ertaga bo'lsa, bitta yaxshi proyekt bor. Xudo xolisi sizlar bilan uni ham harakatdan chiqaramiz inshaalloh. Shunaqa. Qabriston chiroyli qilib qo'yish, tozalashi mana bu tomonlari qamishli o'tib o'tardi, uni chiroyli olishib Xudo xolasa bag'iyanda tozalashlar bo'lyapti ekan. Qabristonga qarab zo'r Xudo xolasa. Bo'lmasa, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha rahmat.